مطالع. مؤلف ارنست همونگوی. دایما یانینگدگی بایرم. بو یاقملی قهوه‌خانه ایده. سران جام سرشته شنم. من اوزمنین اسکی پلاشمنی قورسون دیب ایلماققا ایلیب نامات شلیپامنی اورندیق یوقارسیدگی قازیققا اولاقتیردم و سوتلی قهوه بویردم. Ofitsiant qahva keltirgach, cho'ntagimdan yon daftar va qalam olib yozishga shaylandim. Men o'zimning Michigan haqida, u yerning sovuq, shamolli kunlari to'g'risida yoza boshladim. Kech kuzni men o'spirin, yigit qiyofasida ko'ra boshladim. Bu haqda turlicha yozish mumkin. Bir joyda yaxshilab, boshqa joyda yomonlab. Hikoyada ovchilar ichishar edi. Men chanqoqlik sezib St. James Rom'ini buyurdim. Rom sovuq kunda odatdagidan ko'ra xushtamroq tuyuldi. Men yoza turib, bu ichimlikning tanimni qanday ilitayotganini his etdim. Qahvaxonaga bir qiz kirib, deraza yaqinidagi stol yonidan joy egalladi. Yoqimtoy edi bu qiz. Uning yuzi endigina zarb etilgan tanga misol yaltirar. Qop-qora sochlari yuzining bir qismini bekitib turardi. Uni ko'rgach, meni bezovtalik chulg'adi. Biror hikoyamda u to'g'rida yozishini ko'nglimga tugib qo'ydim. Qiz ko'cha va qahvaxona tashqarisini bemalol kuzatib tursa bo'ladigan qulay joyga o'tirdi. Men uning kimnidir kutayotganini angladim va yana ijodga cho'ng'idim. Hikoya o'z-o'zidan quyilib kelar, uni qog'ozga tushirishga zo'rg'a ulgurardim. Orada yana rom keltirishlarini so'radim va har gal boshimni ko'targanda yoki qalam o'tkirlayotganda qizga bir qarab qo'yardim. So'ng yozishga shunchalik berilib ketdimki, hamma narsani unutdim. Hozir hikoya o'z-o'zidan quyilib kelmas. Vaqtni unutib, qayerdaligim haqida o'ylamay boshimni ko'tarmay yozayotgandim. Nihoyat, hikoya yakun topdi. Men qattiq charchaganimni his etdim. Oxirgi jumlani qayta o'qib, boshimni qog'ozdan ko'tardim va qizni qidirishga tushdim. Biroq u ketib qolgan edi. Menimcha u yaxshi kishi bilan ketdi deb o'yladim. Baribir kayfiyatim g'amgirroq bo'lib qoldi. So'nggi nuqtani qo'ygach, yon daftarchamni yopib, cho'ntagimga joyladim va ofitsiantdan yegulik hamda yarim grafin oq vino keltirishini so'radim. Hikoyani tugatgach, men o'zimni doim tushkun his etardim. Ishonchim komil ediki, hikoya juda yaxshi chiqdi. Lekin qanchalik darajada ekanligini ertasi kuni qayta o'qib chiqqachgina anglardim. Unumli ishlaganingni anglagach, uzun zinalardan tushish qanday yoqimli. Men doim biron natijaga erishguncha ishlar va uni davom ettirish mumkinligini bilgachgina tugatar edim. Ertaga ham albatta yozaman deb so'z berardim o'zimga. Lekin ba'zan yangi hikoya yozishga shaylanib ham uni hech boshlay olmasdim. Ana shunday kezlarda kamin ro'parasiga o'tirib, apelsin ezg'ilay boshlayman va olovga, uning ko'kish yolqiniga tikilaman. Yoki derazadan Parij tomlariga qarab o'ylardim. Hayajonlanma. Sen ilgari ham yozgansan, endi ham yozasan. Faqat avval bitta haqiqiy, o'zing biladigan eng chinakam jumlani yozishing kerak. Oxir-oqibat men haqiqiy jumlani yozardim va qolgan hammasi uning ortidan kelaverardi. Bu oson edi. Chunki men bilgan, o'qigan yoki kimdandir eshitgan haqiqiy bitta ibora albatta topilardi. O'sha kunlarda kitob sotib olishga pulim yo'q edi. Men Adion ko'chasi 12-chi uyda joylashgan Silvia Bishning kitob do'konidan foydalanganman. Chunki do'kon ayni paytda kutubxona vazifasini ham o'tardi. Do'konga ilk bor kelganimda kutubxona a'zosi bo'lishga pulim yetmagan. Silvia qarzni keyinroq imkon topganda keltirishi mumkinligini aytib, mening nomimga kartochka ochdi. So'ng qancha kitob xohlasam, shuncha olishimni taklif qildi. Aslida uning menga bunchalik ishonishi uchun hech qanday asosi yo'q edi. Men Turgenevdan boshladim. 2 jildli Ovchining xotiralari, shuningdek, Lawrence'ning O'g'illar va jazmanlar romanlarini oldim. Silvia menga bir necha kitob olishimni maslahat berdi. Men Konstans Garnet tarjimasidagi Urush va tinchlik hamda Dostoyevskiyning Qimorboz va boshqa hikoyalar kitoblarini tanladim. Agar bularning barisini o'qib chiqmoqchi bo'lsangiz, hali beri kelmaysiz, dedi Silvia.
Men pulini to'lashga kelaman dedim. Uyda pulim bor. Buni nazarda tutayotganim yo'q, dedi Silvia. Imkon topganda to'larsiz. Rahmat. Joyce bu yerda qaysi kunlari bo'ladi? So'radim undan. Men Ulis romanining muallifi, atoqli yozuvchi James Joyce'ni nazarda tutayotgan edim. Odatda kun oxirida, javob berdi ayol. Siz uni hech ko'rganmisiz? Oilasi bilan restoranda tushlik qilayotganda bir ko'rgan edim. Lekin odamlar ovqatlanayotgan mahal ularga qarash noqulay, dedim men javoban. Kitoblarni olib uyga qaytgach, kitob oladigan zo'r joy topganimni xotinimga zavq bilan gapirib berdim. Och qolgan paytlarim taniqli rassom Sezan o'z tabiat tasvirlarini qanday yarata olganini tushundim. Ko'pincha o'ylardim. U ishlagan paytlari och qolmadimikan? Menimcha u ovqatlanishni esdan chiqargan bo'lsa kerak. Adion ko'chasidagi 12-chi uyga yetib borguningcha ishtaha pasayadi. Lekin zehning yanada o'tkirlashadi. Siz nimagadir ozib ketibsiz, Hemingway, dedi Silvia meni ko'rib. Yaxshi ovqatlanasizmi o'zi? Albatta. Tushlikda nima yedingiz? Meni ochlik bezovda qilayotgan bo'lsa ham, hozir tushlik uchun uyga ketyapman, dedim. Axir soat 3 bo'ldi-ku. Bunchalik kech bo'lganini sezmay qolibman. Andriyana aytdiki, shu kunlarda u sizlarni xotiningiz Heddi bilan kechki ovqatga taklif qilmoqchi. Biz Fargani chaqirib kelardik. U sizningcha jozibali, to'g'rimi? Yoki Larboni taklif etamiz. U sizga so'zsiz yoqadi. Umuman, ko'nglingizga yoqadigan boshqa biror hamsuhbatni chaqirishimiz ham mumkin. Heddi bilan maslahatlashing, xo'pmi? Ishonamanki, u jon deb boradi, dedim men. Men unga taklif xati yuboraman. Siz bunaqa ko'p ishlamang. O'zi chala-chulpa ovqatlanasiz. Xo'p, mayli, siz bora qoling. Bo'lmasa tushlikka kech qolasiz, dedi mehribonlik bilan Silvia. Hech qisi yo'q. Menga qoldirishadi. Shuningdek, sovib qolgan ovqatni ham yemang. Issiq tushlik bu siz uchun zarur narsa. Yaxshi. Menga xat bormi? So'radim ayoldan. Menimcha yo'q. Hozir qarab ko'raman. U ko'rib chiqib xat topdi va jilmayib turib dedi. Buni men yo'ligimda keltirishibdi. Men konvertni qo'lga olib, paypaslab bildimki, ichida pul bor. Bu Kvernit jurnalidan edi. 600 frank, hali yana yuboramiz deb yozishibdi, dedim men. Xat haqida so'rab qolganingiz qanday yaxshi bo'ldi, rostakamiga suyundi Silvia. Mening yozganlarimni faqat Germaniyada sotib olishayotgani juda g'alati. Yana deng, Frankfurter Zeitung gazetasi. Haqiqatdan g'alati, lekin xafa bo'lishga arzimaydi. Hikoyalaringizni Fordga sotishingiz ham mumkin, deya hazillashib jig'imga tegdi Silvia. Har sahifasiga 30 frankdan, masalan, Transatlantik gazetasida 3 oyda bitadigan hikoya chiqarsak, demak, 5 betli hikoya uchun har kvartalda 150 frank, yiliga 600 frank. Yomon emas, to'g'rimi? Hemingway, siz hozir qancha to'lashlar haqida o'ylamang. Muhimi, siz ularni yoza oldingiz. Bilaman, hikoya yozishni eplayman, lekin ularni hech kim olmayapti-da. Jurnalistikani tashlaganimdan beri hech ham pul ishlay olmayapman. Xafa bo'lmang, hali sotib olishadi. Ko'nglimni ko'tardi ayol. Undan tashqari, mana ko'ryapsiz u, bittasi uchun haq ham oldingiz. Kechirasiz, bu to'g'rida gapirganim uchun uzr. Nima uchun kechirim so'raysiz? Nima haqida qancha xohlasangiz, shuncha gapiravering. Yozuvchilar faqat o'z dardini gapirishini nahot bilmasangiz. Lekin boshqa xafa bo'lmayman, yaxshi ovqatlanaman deb so'z bering, dedi Silvia. So'z beraman. Unda uyingizga boring-da, tushlik qilib oling. Ko'chaga chiqqach, bunday shikoyatbozligimdan o'zimni yomon ko'rib ketdim. Ammo o'shanda nimaiki bo'lsa faqat rostini gapirgandim. Och yurishga chek qo'yib, hozir katta non bo'lagini sotib olib yeyish kerak edi. Lekin unda ichish ham zarur bo'ladi. Eh, sen mijg'ov dayus, o'zingni ilohiy istamgar qilib ko'rsatmoqchi bo'lding deb o'yladim o'zim haqimda. Sen jurnalistikani o'z xohishing bilan tashlading. Pulingni olding. Bechora Silvia senga doimo qarz berib turishi mumkin. Axir bir necha marta shunday bo'lgan-ku. Sen bo'lsa baribir o'zingni oqlamoqchi bo'lasan. Ochlik sog'liq uchun foydali. Qorni och payti rassom ham yaxshi, tushunarli ko'rinadi.
Ammo ovqat ham ajoyib narsada. Sen hozir qayerda tushlik qilishingni bilasanmi? Men pivoxonaga yo'l oldim. U yer bo'sh edi. Men devorga yaqin stollarning birini tanladim. Ofitsiant pivo keltiraymi deb so'raganida men 1 litrli krujkada pivo va kartoshka salatini buyurdim. Chanqoqlik bilan ichilgan bir qultum pivodan so'ng yeb ichishga shoshilmadim. Salatni yeb tugatib, yana porsiya buyurdim. Ko'ndalang kesib, maxsus garmdori surtilgan semiz sosiska keltirishlarini aytdim. Men hikoyalarim yaxshi ekanligini, ularni ertami kechmi o'z yurtimda chop etishlarini bilardim. Gazeta ishlarini rad etgach, hikoyalarim nashr etilishiga shubhalanmagandim. Biroq ular birin-ketin qaytib kelardi. Menga ishonch tug'dirgan narsa shu bo'ldiki, Edvard Abreyn mening Qariyam nomli hikoyamni yilning eng sara hikoyalari to'plamiga kiritibdi va o'sha to'plamni menga bag'ishlagan edi. Shu joyda men kulib yubordim va pivodan bir qultum xo'plab qo'ydim. Bir hikoyamni birorta jurnal e'lon qilmagan edi. Abreyn esa uni hamma qonun qoidalariga asosan to'plamga kiritibdi. Men yana kulib yubordim. Ofitsiant menga bir qarab qo'ydi. Bu shuning uchun ham kulguli ediki, u hamma joyda mening familiyamni noto'g'ri yozibdi. Bultur Hedli Lyon vokzalida chemodanim bilan birga kattagina qo'l yozmalarim ham yo'qolgan edi. Chop etilgan ikkita hikoyadan biri ana shu yo'qotishdan qolgan yodgorlik edi. Jurnal muharrirlaridan biri Walsh jurnalning dastlabki 4 sonida chiqqan eng yaxshi asar muallifiga go'yoki katta mukofot berishga qaror qilibdi. Mukofot haqidagi mishmishlar, gaplar menga ham yetib kelgandan so'ng, Walsh sen Mishe xiyobonidagi eng yaxshi restoranlarning biriga tushlikka taklif qildi. Ezra, buyuk shoir dedi. Walsh menga tim qora shoirona ko'zlarini tikib. Ha, ajoyib inson dedim men. Oliy janob, chinakam oliy janob dedi Walsh zavqlanib. Bir muncha vaqt biz Ezraning oliy himmatligi haqida so'zlab yeb ichdik. Birdaniga men Ezrani sog'inganimni his qildim. Uning bu yerda yo'qligidan afsuslandim. Xuddi men kabi uning ham cho'ntagi bu yerlarni ko'tarmasdi. Joyce, buyuk yozuvchi, dedi Walsh. Buyuk. Ha, buyuk, dedim men. Va yaxshi o'rtoq ham. Biz Joyce bilan hayotining eng ajoyib davrida Ulis romanini yozib tugatgan mahalda tanishib, do'stlashgan edik. Men Joyce'ni yodga oldim. Afsus, uning ko'zi tobora xiralashib boryapti, dedi Walsh. Bundan uning o'zi ham qattiq aziyat chekyapti, davom ettirdim men. Davrimiz fojiyasi bu. Ha, hammada nimadir yetishmaydi, dedim men yana. Faqat sizning ko'rinishingizda emas, dedi Walsh. Shunda uning yuzida o'lim alomatlari sezildi. Sizda tiriklik, hayot alomati bor. Walshning bifteks yegisi kelib qoldi. Men esa qaylali ikkita tornado buyurdim. Balki qizil musallas icharmiz, so'radi mendan Walsh. Biz qovurilgan kartoshka va bifteksni yeb, odatda kunduzi ichilmaydigan qizil musallasning 3dan 2sini bo'shatgach, masala oydinlasha bordi. Bizning mukofotni siz olishingizni bilasizmi? Dedi muharrir Walsh. Nahotki, nima uchun? Siz uni olasiz, dedi u va mening yozganlarimni maqtay ketdi. Men endi uni tinglamay qo'ydim. Meni o'zimning oldimda maqtashsa ko'nglim aynardi. Walshning o'lim alomati muhrlangan yuziga qarab o'yladim. Meni aldamoqchimisan, muttaham? Men chang yo'lda qolgan batalyonni ko'rganman. Ularning har uchinchisi o'limga yoki undan battar halokatga mahkum edi. Lekin ularning yuzida hech qanday muhr yoki alomat sezilmas. Faqat chang bor edi xolos. Eshityapsanmi, qallob? Faqat chang bor edi. Sen o'z ajalingni topasan. Hozir esa meni ahmoq qilmoqchisan. Aldama. Shunda aldanmaysan. Fikrimcha, men bunga loyiq emasman, Ernest. Dedim men Walshga o'zim yoqtirmaydigan ism bilan murojaat etib. Bundan tashqari bu odobsizlik bo'lardi. Bizning siz bilan adashligimiz tajribali emasmi? So'radi Walsh javoban. Ha, Ernest, gapingiz to'g'ri, dedim. Ammo ikkimiz ham bu nomga loyiq bo'lishimiz lozim.
Nimani nazarda tutayotganimni tushungan bo'lsangiz kerak. Inglizchada Ernest so'zi ishonchli, sofdil ma'nolarini anglatardi. Ha, dedi u irlandcha mayus nigoh tashlab. Parijda kechgan hayotimning ilk davri ana shunday yakun topdi. Parij endi hech qachon ilgarigidek bo'lmaydi. Parij hech qachon tugamaydi ham. Kim u yerda yashagan bo'lsa, uni o'zicha xotirlaydi. Kim bo'lishimizdan qat'iy nazar, bu yer qanchalik o'zgarishidan qat'iy nazar, biz Parijga borishga doim oshiqamiz. Parij shunga loyiq edi. Sen unga nima bergan bo'lsang, hammasini to'liq olgansan. O'sha ortda qolgan uzoq kunlarda biz juda kambag'al va juda baxtli bo'lgan onlarimizda Parij ana shunday mag'rur va unutilmas edi.